O'zbekiston prezidenti Islom Karimovning vafot etganligi to'g'risida rasmiy ma'lumot berilmadi. Amerika prezidentini o'ldirishga harakat qilgan kishi qo'lga olindi. Italiya qutqaruvchilari dengizdan 6500 muhojirni olib chiqishdi. Bundan biroz avval O'zbekiston prezidenti Islom Karimovning vafot etgani butun jahon matbuot manbalarida e'lon qilindi. Unda Karimov 29 avgust kuni 79 yoshida kasallik sababli vafot etdi deb yozilgan. Bu vaqtgacha qizi otasining bosh miyasiga qon quyilib, og'ir ahvolda jonlantirish bo'limida yotganini bildirgan edi. Vafot etganligi to'g'risidagi rasmiy ma'lumot berilmagan. Ta'kidlab o'tsak, Islom Karimov 1991 yildan buyon prezidentlik lavozimida faoliyat olib borgan. AQSh xavfsizlik xizmati davlat rahbari Barak Obamaga suiqasd qilishga tayyorlangan kishini qo'lga oldi. Politsiyaning ma'lumotiga ko'ra, gumondor prezidentni dam olish vaqtida o'ldirishni rejalagan. U Obamaga golf maydonida hujum qilishni ko'zlagan, biroq uning rejasi amalga oshmay qoldi. Qo'lga olingan kishining uyi tintuv qilinganda turli yo'nalishdagi rejalarning varaqlari va otuv qurollari chiqqan. Hozirda mazkur voqea bo'yicha jinoiy ish qo'zg'alib, tergov ishlari olib borilmoqda. Liviya sohilidan 6000 ga yaqin muhojirlar qutqarildi. Bu haqda Italiya hukumat vakillari xabar qilishdi. Ular Eritreyadan va Somalidan chiqqan kishilar bo'lgan. Qutqaruvchilarning so'zlariga ko'ra, yirik turdagi qutqaruv operatsiyasi bo'lib, dengizdan umumiy bo'lib 6500 muhojir olib chiqildi. Gumanitar tashkilotlarning ma'lumotiga ko'ra, dengizdan olib chiqilgan muhojirlar Somalidan Liviyagacha xavfli bo'lsa ham havo to'ldirilgan qayiqlarda borishmoqchi bo'lishgan. Ular suvda Liviya sohilidan 20 chaqirim oraliqqacha kela olishgan. Bundan buyog'iga qutqaruvchilarni kutishga majbur bo'lishgan. Italiyaning Pescara del Turanta shahrida zilziladan keyin mahalliy aholiga Afrikadan kelgan qochqinlar yordam berishmoqda. Ular qutqaruvchilar bilan birga zilziladan jabrlanganlarga chodirlarni tarqatishmoqda. Abbiamo visto le persone. O'ta o'kinishdi. Qanchalagan kishilar qirsiqning qurbonligini aylandi. Ular kelgan davlatda yer silkinishlari sodir bo'lmaydi. Xarobalar ostidan tirik chiqqan odamlarni ko'rib, ular yaqinlarini ko'rish istagi qanchalik og'ir bo'lganligini aytishmoqda. O'zimizning ülkede turg'undarga yordam ko'rsatish ishlariga ko'pili qatishib yurdik. Biroq Italiyada birinchi rad qutqaruvchilarning qatorina qo'shilib chatamiz. Ularga yordam bergimiz keldi. Aga millatdimiz. Sababi biz qirsiqning kubosi bo'ldik. Darimani alle persone e anche noi. Ushbu tabiiy ofat 267 kishining hayotiga zomin bo'ldi. Undan tashqari 400 dan ortiq odam jarohatlandi. Ularning orasidan 40 nafariga yaqin og'ir ahvolda deb aytilmoqda. Ayni damda o'lka hududida zilzila hali hamon davom etmoqda. Fojia bo'lgan kundan boshlab 920 marotaba mayda silkinishlar takrorlanmoqda.